Milliy istiqlol g'oyasi va ma'naviyat asoslari fani. 8-sinf. Mavzu: vaqtni qadrlash, ma'naviyat mezoni. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana bugun men siz bilan yangi mavzu: vaqtni qadrlash, ma'naviyat mezoni mavzusida suhbatlashaman. Prezidentimiz o'zlarini yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asarida quyidagi fikrlarga to'xtalib o'tsak. Menga buyursa, har kuni, har soatda fidoyi bo'lish, o'zini tomchi va tomchi, zarra-mazarra buyuk maqsadlar sari charchamay, toliqmay tinimsiz safarbar etib borish. Bu fazilatni doimiy kundalik faoliyat mezoniga aylantirish. Haqiqiy qahramonlik mana shu, deb aytgan bo'lar edim. Akademik shoir G'afur G'ulom vaqt she'rida: aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq onadir umr daftarin. Shoir umr daftari deya bejiz aytmayapti. Zero har bir avlod singari har bir insonni umr daftari bor. Bu shoh satrlar, ezgu ishlar, yaxshiliklar bilan yozish bizning o'zimizning qo'limizdadir. Vaqtni qadriga yetish har bir insonning muhim vazifasidir. Shunday ekan aziz o'quvchilar, vaqtni qadrlang, uni besamar o'tkazishga yo'l qo'ymang. Shundagina biz jamiyatga kerakli shaxs bo'lib yetishamiz. Vaqt yuz berib turuvchi voqea hodisa. Narsalarning, asrlar, soatlar, daqiqalar bilan o'lchanadigan davomiyligi va shu o'lchov birligiga ega bo'lgan obyektiv hodisa. Insoniyat vaqt bebaho boylik ekanini qadimdan e'tirof etib, uni juda qadrlashgan. Vaqt shunchalik tez o'tib ketadiki, o'tganini hatto payqamay ham qolish mumkin. E'tiborli tomoni shundaki, kimdir uni samarali, foydali o'tkazish hisobiga oilasi, do'st-birodarlari, jamiyatiga naf keltirsa, yana kimdir behuda o'tkazadi. Umuman vaqtni ikki qismga ajratish mumkin: bandlik vaqti va bo'sh vaqt. Bandlik vaqtida inson o'zi, oilasi, xalqi, jamiyati uchun foydasi tegadigan biror bir ish bilan mashg'ul bo'ladi. A bo'sh vaqtda bo'lsa, o'qish, xizmat va ish faoliyatidan tashqari shug'ullanadigan vaqti. Bo'sh vaqtda insonlar ko'proq madaniy hordiq chiqaradi, ma'rifiy, ma'naviy yuksalish uchun teatrlarga boradi va kitobxonlik, sport va san'at yo'nalishining turli xil ko'rinishlarida namoyon bo'ladi. Vaqt oqar suv, vaqt odil hakam. Siz yosh bola va kattalarni ko'proq solishtiring. Yosh bolalar ko'proq o'yinqaroq, beparvaroq bo'ladi vaqtga nisbatan. Keksalar aksincha. Ular so'zlarida go'yoki biz hatto bosh qashishga ham vaqt yetmaydi degan so'zni ko'proq eshitamiz. Bular vaqtni besamar o'tkazmaslikka, befoyda ketkazmaslikka ko'proq harakat qiladi. Aziz o'quvchilar, siz ham vaqtdan unumli foydalaning. Shundagina siz jamiyatga kerakli shaxs bo'lib yetishasiz. Ma'naviyat insonni muayyan tartib-qoidalar asosida yashashini talab qiladi. Negaki, tartib-intizom bor joydagina ma'no mazmun bo'ladi. Ijobiy natijalarga erishiladi. Hayotni ma'lum tartib asosida tashkil etish zarurati insonni vaqt bilan hisoblashishga, uni qadriga yetishga undaydi. Siz aziz o'quvchilar ham doimo tartib-intizomga, vaqt qadriga yetishga odatlanishingiz kerak. Shundagina siz jamiyat uchun kerakli shaxs bo'lib yetishasiz. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, inson bo'sh vaqtdan unumli foydalanish uchun vaqtni qadriga yetishi lozim. Umr daqiqalarini g'animat biladigan, har kuni savob ishlar qilib,
birovni og'irni yengil qilishga odatlangan inson hayoti go'zal, turmushi farovon bo'lishi shubhasizdir. E'tiboringiz uchun rahmat.